Assalomu alaykum hammaga, Special Money kanaliga xush kelibsizlar, jigarlar. Sizlar bilan bugungi videomizda mutlaqo sarmoyasiz ajoyib bir saytda pul ishlab borishga harakat qilamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha diqqat bilan ko'ringlar. Videoni boshlashimizdan oldin biz mana bu videomizni g'olibini aniqlab olishimiz kerak. Bilasizlar, o'rtoqlar, biz har kuni har bitta videomizda konkurs o'tkazamiz. Konkurs shartlari mana shu Special Money YouTube kanaliga obuna bo'lishingiz kerak va Telegram kanaliga obuna bo'lishingiz kerak bo'ladi. Telegram kanal ссылка si video описание sida va закрепленный комментарий da qoldiraman. Telegram kanalimni ham, o'rtoqlar, video o'rtarog'ida video обзор qilib o'taman, o'rtoqlar. Xo'p, va har bitta videoga like, komment yozib qoldirsangiz, biz aynan, o'rtoqlar, YouTube'da комментарий orqali g'olibimizni aniqlaymiz. Man hozir mana bu videoni ссылка sini сохран qilib olaman. Xo'p, random saytiga o'tamiz. Mana bu yerga videoni linkini joylashtiramiz. Bu yerdan davom etish. Xo'p, bu yerdan Winner ustiga bosib qoldiramiz, o'rtoqlar. G'olibimiz mana shu obunachimiz g'olib bo'ldi. Agarda shu obunachimiz bizni ko'rayotgan bo'lsa, bizga Telegram orqali aloqaga chiqishini so'raymiz. O'z pullarni Payeer hamyonlariga tashlab beramiz. Xo'p, jigarlarim, kanallarimizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, unda videomizni boshladik. Sizlar bilan bugungi videomizda mana shu saytda pul ishlab borishga harakat qilamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha diqqat bilan ko'ringlar, juda ham qiziq bo'ladi. Saytda pul ishlashimizdan oldin birinchi navbatda ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak. Uning uchun mana bu yerdagi menyu bo'limi ustiga bosasizlar. Bu yerdan register degan tugmani ustiga bosib qoldirasizlar. Xo'p, mana bu yerga email, parol, parolni takrorlaysizlar. Mana bu yerdagi register degan tugmani ustiga bossanglar, oddiygina ro'yxatdan o'tib olasizlar, o'rtoqlar. Men allaqachon ro'yxatdan o'tib olganman. O'zimni akkauntimga kirib olaman. Man o'zimni akkauntimga kirib oldim. Xo'p, o'rtoqlar, saytda biz qanday qilib pul ishlab boramiz, o'rtoqlar? Sayt ko'rinishi xuddi shu ko'rinishga ega. Bu yerda mana burchakni bossanglar, menyu bo'limi bor, ustiga bossanglar, bu yerda bir 10 ga yaqin bo'limlari mavjud, o'rtoqlar. Pastdan boshlaymiz. Xo'p, pastda forum bo'limi mavjud ekan, ya'ni bu manimcha, o'rtoqlar, chati bo'lsa kerak. Bu yerda profil bo'limi bor, bu yerda история bo'limi bor, bu yerda leaderboard, ya'ni bilasizlar, saytda kim aktiv ketyapti, mana shularni ko'rib tursanglar bo'ladi, ya'ni mana shu leaderboard bo'limi orqali. Bu yerda affiliate, ya'ni saytga o'zingizni do'stlaringiz ham taklif qilib bemalol saytda pul ishlab borsanglar bo'lar ekan. Xo'p, bu yerda o'rta advertising, ya'ni reklama bo'limi, bu yerda surveys, offers va browsing bo'limlari mavjud. Biz, o'rtoqlar, o'zi saytda qanday qilib pul ishlaymiz, o'rtoqlar? Bu yerda browsing degan tugmani ustiga bosib qoldirasizlar. Saytda, o'rtoqlar, biza reklama ko'rib oddiygina pul ishlab borishimiz ham mumkin bo'ladi. Aynan mana shu reklamalarni ko'rsaylik, mana bu yerda yozib turibdi, agarda biza 30 soniya reklama ko'rsaylik, biza 4,2 ta tangacha ishlar ekanmiz, o'rtoqlar. 20 soniya ko'rsanglar, 4 ta ishlar ekanmiz. Bu yerda 10 soniya ko'rsak, 3 ta ishlar ekanmiz, o'rtoqlar. Xuddi mana shu reklamalarni ko'rib, biza saytda pul ishlab borishimiz ham mumkin bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, o'zi biza asosiy mana shu browsing bo'limidagi reklamalarni ko'rib, oddiygina pul ishlab borishimiz ham mumkin bo'ladi. Qolgan bo'limlar, o'rtoqlar, bizga uncha kerak emas, o'rtoqlar. Bu yerda reklamalarni ko'rdik, tangachalarni yig'dik. Tangachalarni qanday qilib biza o'zimizni hamyonlarimizga chiqarib olishimiz mumkin? Bu yerda dashboard degan tugmani ustiga bosib qoldirasizlar. Так, bu yerda, o'rtoqlar, pul kiritish bor, pul chiqarish bor, o'rtoqlar. Pul kiritish kerak emas, o'rtoqlar. Pul kiritmasa ham bemalol pullarimizni chiqarib beradi. Bu yerda pul chiqarish uchun cash out degan tugmani ustiga bosib qoldirishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda, o'rtoqlar, biza Payeerga, o'rtoqlar, Tether, Tron, xohlagan hamyonlarimizga bemalol pul yechib olsak bo'lar ekan. Masalan, bizga eng qulayi bu Payeer hisoblanadi. Mana shu Payeerni ustiga bosib qoldiramiz. Bu yerda, o'rtoqlar, biza Payeer USD ga pul chiqarib olsak bo'lar ekan. Xo'p, shuni ustiga bossanglar, bu yerda boshqa nima deydi, hamyonlar ham bor. Biza, o'rtoqlar, Tronga ham, Tetherga ham bemalol pul chiqarib olsak bo'ladi. Manimcha, ko'pchiligiga qulay bu Tron bilan manimcha Payeer USD bo'lsa kerak. Tagi, o'rtoqlar, bu yerda minimal withdraw 100 ta coin ekan, o'rtoqlar, ya'ni 100 ta coin qancha bo'ladi? 1000 ta coin kiritamiz bu yerga. 1000 ta coin, o'rtoqlar, 1 dollarga teng bo'lar ekan, o'rtoqlar. Bizada hozir 485 ta coin bor. Минималка ga yetmaydi. Так, qaranglar, mana bu yerda adres yo'q, o'rtoqlar, bizada. Lekin bu yerdan pastdan Tron ustiga bossanglar, mana adresimiz chiqadi. Biz, o'rtoqlar, bu saytga TRX adresimizni ulab qo'yganmiz, o'rtoqlar, ya'ni TRX ga pul chiqarish uchun. Sizlar hamyon ulamoqchi bo'lsanglar, так, Hamyonni qanday ulaydi? Bu yerdan menyu bo'limi ustiga bosib qoldirasizda, pastda bu yerda profil bo'limi ustiga bossanglar, sizlarda, o'rtoqlar, xuddi shunaqa oyna ochiladi. Mana bu yerda Wallet degan tugmani ustiga shundoq bosib qoldirasizlar. Так, bu yerda, o'rtoqlar, mana tanlaysizlar. Masalan, sizlar, o'rtoqlar, Tron ulamoqchisizlar, Tron ustiga bosasizlar. Man hozir ulab olganman. Так, bu yerda, masalan, Tezerni ustiga bosadigan bo'lsam, Tezerni ustiga bosaman. Bu yerda TRC20 chiqarib beradi. Bu yerga TRC20 adresimni kiritib, bu yerdan Next degan tugmani ustiga bossam, сохранить qilib qo'yadi, o'rtoqlar. Keyin boyagi Cash Out degan tugmani ustiga bossanglar, TRC Tezerni tanlasanglar, avtomatik сохранить qilgan adreslaring chiqadi, o'rtoqlar. Xuddi shunaqa qilib, o'rtoqlar, pul chiqarsa bo'ladi yoda hamyon ulasa bo'ladi, o'rtoqlar. O'zi saytda главный biza reklama ko'rib pul ishlab borishimiz ham mumkin bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, saytda qanday qilib pul ishlash tushunarli bo'lsa, sayt ссылка si Telegram kanalimda bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, endi sizlarga o'zimiz Special Money Telegram kanalimni tanishtirib o'tsam, tezda bu kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, o'rtoqlar. Obunasi 436 taga yetdi. Yangi kanal, o'rtoqlar, hali. Так, o'tinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanal ссылка si video kommentariyasida bo'ladi, o'rtoqlar. Bemalol o'tib, konkurslarda ham qatnashishlaring mumkin bo'ladi. Так, kanalimizga, o'rtoqlar, hozirda yangi chiqayotgan botlar, programmalar, saytlar hammasi mana shu Special Money Telegram kanalimizga yuklab bormoqdaman, o'rtoqlar. Kanallarimizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsanglar, o'rtoqlar, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Video sizga yoqqan bo'lsa, videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.